Bugungi kunimizni internetsiz o'tkaza olmaymiz. Bir kun foydalanmasak, xuddi biror narsamizni yo'qotib qo'ygandek bo'laveramiz. Internet uzog'imizni yaqin, birimizniki, ishimizni oson qilishga xizmat qilmoqda. Biroq, dono xalqimiz ta'biri bilan aytganda, har yaxshining bir yomoni bo'lgani singari, mo'jizakor tarmoqning ba'zi salbiy jihatlari va undan kelishi mumkin bo'lgan xavf-xatarlar talaygina. Fuqarolarning ko'p hollarda diniy bilimlarni internetdan izlab, islom dini asoslari, mazhablar haqida tushunchaga, diniy ilmlarga ega bo'lmagan shaxslarning da'vatlariga uchib, turli taqiqlangan diniy marosimlarda qatnashish, taqiqlangan diniy adabiyotlar, ma'ruzalarni tinglash, buning oqibatida noto'g'ri yo'llarga kirib qolishlariga sabab bo'lmoqda. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi internetning ijtimoiy tarmoqlari orqali terrorchilik guruhlari tarkibiga jalb qilish, taqiqlangan ekstremistik mazmundagi ma'ruzalarni eshitish va tarqatish kabi holatlar bo'yicha bir guruh shaxslarga nisbatan jinoyat qo'zg'atilib, hozirgi kunda xalqaro qidiruv e'lon qilinganligi haqida ogohlantiradi. Xususan, Hayitov Rustam Kamolovich Buxoro shahridan, Kenjayev Istanbek Baxtiyorovich Buxoro shahridan, Zokirov Muxtar Muzaffarovich Buxoro shahridan, Sadirov Jahongir Komilovich Buxoro tumanidan, Jumayev Aziz Shavkatovich Buxoro tumanidan, Shukurov Bahodir Boymurodovich Vobkent tumanidan. Ushbu shaxslar to'g'risida biror bir ma'lumotga ega bo'lgan shaxslar o'zlariga yaqin bo'lgan ichki ishlar organlariga yoki 102 qisqa raqamlarga xabar berishlari so'raladi. Unutmang, bugun biz yoshlarimizni bu yo'llardan qaytarmasak, bor kuchimizni shunga safarbar etmasak, ertaga kech bo'ladi.